Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Iste'mol sodasi yordamida oshqozonni tozalaymiz. Iste'mol sodasidan belgilangan me'yorda foydalanish organizm uchun bezarar hisoblanadi. Uning yordamida oshqozonni tozalash uchun kuniga 2 mahaldan 3 kun davomida 2 litr sodali suv ichish tavsiya qilinadi. Bu muolaja soat 12:00 va 16:00 da amalga oshiriladi. Ya'ni 2 choy qoshiq iste'mol sodasi 2 litr suvda eritib ichiladi. Bu suv xona haroratida bo'lishi, uni ichganda katta-katta xo'plab ichish lozim. Ichib bo'lgandan so'ng ichda biroz tutib turasiz. Bunda gavdangizni to'g'ri ushlab turing, yotish, o'tirish taqiqlanadi. Keyin ko'rsatkich barmog'ingizni tomog'ingizga tiqib, qusishga harakat qiling. Shu tariqa 2 kun sodali suv ichib, 3-chi kuni soda solmasdan oddiy suv ichib qayt qilasiz. Bu usulni qo'llashga hamma ham dadil kirisha olmaydi. Ammo u oshqozonni yuvishda juda samarali usul hisoblanadi. Salomat bo'ling.